Yo'l qoidasi, umr foydasi. Gerçi bu ibora ko'p bor takrorlansa-da, ammo ayrim haydovchilar bunga hamon bepisand bo'lishyapti. Bu bilan ham o'zlarini, ham o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'yishayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Yo'lda ketayotganda bir soniyalik chalg'ish turli ko'ngilsiz holatlarni keltirib chiqarishi bor gap. Shu bois harakat ishtirokchilaridan doim hushyorlik talab etiladi. Biroq Bo'stonliq tumanida haydovchilar qoidalarini mensimay, kortej bo'lib harakatlanishgan. Video tasvirga muhrlangan bu holat ijtimoiy tarmoqlardan ham joy oldi. So'nggi vaqtlarda to'y va boshqa marosimlar bahonasida haydovchilar tomonidan transport vositasi yo'nalishini o'zgartirib yoki qoidalarni qo'pol ravishda buzib harakatlanib, boshqa yo'l harakati ishtirokchilariga xalal bergan holatlar ko'plab uchramoqda. Xususan joriy yilning 24-dekabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda Bo'stonliq tumani hududida bir guruh haydovchilar amaldagi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, avtomobillarni yo'nalishga qarama-qarshi boshqargani aks etgan video xabar tarqaldi. Ushbu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshirildi. Surishtiruvlar natijasiga ko'ra ushbu holat joriy yilning 24-dekabr kuni Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida 1989-yil va 1994-yilda tug'ilgan fuqarolar tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Ikkala gender haydovchilariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5 moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ushbu videodagi davlat raqam belgisiz harakatlangan Spark haydovchisini esa aniqlash choralari ko'rilmoqda. Shavozlar qo'lga olindi va qonun oldida bosh egishga majbur bo'lishdi. 21 kuni yaqin okam farzandli bo'lganlar uchun o'sha tug'ruqxonadan farzandlarni olib chiqish maqsadida mana shunaqa xursandchilikda harakat qiluvdim. Qonuniy. Yani bu darajada chuqur bo'lib ketishini bilmovdim. O'zim qattiq harakatim shuni betdim. Mana hozir 3 million jarimaga tortildim. Ha, ular afsusda, ammo bu afsus qilmishining ijtimoiy xavfli tomoni uchunmi yoki jarimaga tortilgani sabablimi? Amakimlar farzandlarini olib chiqish munosabati bilan bizni chaqirishdi. O'zi bu ishlar bilan shug'ullanmayman. Amakimning xursandchiligiga sherik bo'laman deb, jannatdan ko'mak sifatida xursandchiliklarga sherik bo'lib, shu munosabat bilan randomga boruvdik. Yo'lda tartibsiz harakatlar qildik. Bu narsadan afsusdamiz, endi boshqa qaytarilmaydi. Jazoimizni oldik. Bu jazoimizdan ko'zimiz ochildi. Jazoni 3 milliondan ortiq jarima qo'llanildi. Fursatdan foydalanib, barcha yo'l harakati ishtirokchilari, xususan haydovchilardan doimiy ravishda, jumladan shu kabi tadbirlarda o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf ostida qoldirib, yo'l harakatini qo'pol ravishda buzmaslikni so'raymiz. Unutmang, inson hayoti va sog'lig'i har narsadan ustundir.